Operator yoqib keling. Voy voy voy. Assalomu alaykum do'konimiz obunachilari. Mana bu qo'limda turgan narsa aslari ini, ya'ni sotiviy ramkasi. Buni o'zi kesib ko'rsatib beraman. Buni foydali taraflari bor. Nafas yo'lini tozalaydi, allergiyani yo'qotadi, balg'am ko'chiradi, og'izni hidini ham yo'qotadi. Asalli inimizni foydali jihatlari ko'p, qolganini opsiyonda qoldiraman. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Bundan-da foydali videolar hali oldinda. Shunaqa asallar ini kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bilan dastlabki xizmatimiz mavjud. Ta'minini aytib qo'yamiz buni. Operator yoqib keling. Voy voy voy. Assalomu alaykum do'konimiz obunachilari. Mana bu qo'limda turgan narsa aslari ini, ya'ni sotiviy ramkasi. Buni o'zi kesib ko'rsatib beraman. Buni foydali taraflari bor. Nafas yo'lini tozalaydi, allergiyani yo'qotadi, balg'am ko'chiradi, og'izni hidini ham yo'qotadi. Asalli inimizni foydali jihatlari ko'p, qolganini opsiyonda qoldiraman. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Bundan-da foydali videolar hali oldinda. Shunaqa asallar ini kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bilan dastlabki xizmatimiz mavjud. Ta'minini aytib qo'yamiz buni.